Xabaringiz bor, yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalari tomonidan ma'rifat ulashib loyihasi doirasida o'zlarining konsert dasturlarini namoyish etib kelishmoqda. Kuni kecha adiblar xiyobonida ham mazkur loyihaning navbatdagisi o'tkazildi. Bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti hamda Toshkent kimyo texnologiyalari universiteti talabalari ishtirokida navbatdagi hisobot konsert dasturi bo'lib o'tdi. Tadbir Ichki ishlar vazirligi hamda Mudofaa vazirligining harbiy orkestrlari chiqishlari bilan boshlandi. Milliy qadriyat sayli shiori ostida bo'lib o'tgan mazkur tadbirda universitet ijtimoiy hayotida faol bo'lgan bir guruh talabalar turli yo'nalishlarda 35 million so'mdan 50 million so'mgacha bo'lgan pul mukofoti bilan taqdirlandilar. Ma'rifat maydon respublika ko'rik tanlovining mintaqaviy bosqichida g'olibligini qo'lga kiritganligimiz munosabati bilan institutimiz rahbariyati tomonidan 40 million so'm mukofotga ega bo'ldik, rag'batlantirildik. Ko'tarinki kayfiyatda o'tgan hisobot konsert dasturida estradamizning yorqin yulduzlari nafaqat universitet talabalari, balki xiyobonga dam olish maqsadida tashrif buyurgan insonlarga ham yaxshi kayfiyat ulasha oldi. Milliy qadriyat tushunchasi san'at vakilasining fikricha, barcha tushuncham bo'yicha milliy qadriyatlarimiz o'sha paytdagi urf-odatlar, liboslar, binolar, o'sha paytdagi gapirilgan lug'atlar deb o'ylayman. Men o'zi blogimni, kontentimni, san'atimni boshlaganim birinchi milliy kiyimda boshlaganman va har doim hozirgacha ham milliy kiyimni targ'ib qilaman ko'proq. Men doim milliylik tarafdoriman o'zi. G'ururimiz, faxrimiz, ona yurtimiz, o'zimiz ham milliy qadriyatimiz, bunda olib qaraydigan bo'lsangiz. Milliyligimizga ko'z tegmasin, yurtimizga ko'z tegmasin va shaxsan men aynan shu yurtda tug'ilganimdan bag'oyatda xursandman. Aytish joizki, bu kabi tadbirlar o'quv yili yakunida talaba yoshlar uchun chin ma'noda madaniy hordiq vazifasini bajarmoqda.